Joriy yilning 11-yanvar kuni tungi vaqtda Andijon shahar O'zbekiston ko'chasida haydovchi transport vositasida 2 nafar tanishlari bilan avtomashina orqasiga chana bog'lab harakatlanganligi va shu kuni Namangan shahar Islom Karimov ko'chasida haydovchi transport vositasida xavfli holat sodir etib, tanishini sirpanchiq uchirib harakatlanganlik holatlari ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Ushbu transport vositasi haydovchilari va fuqarolar aniqlanib, ular bilan bunday holatlar og'ir oqibatlarga olib kelishi yuzasidan tushuntirish, targ'ibot ishlari olib borilib, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari xodimlari tomonidan tegishli tartibda choralar ko'rildi. İkita oshnam bilan chana uchish maqsadida chanani orqaga baylab, chana uchdik. Bizga hech qanaqa tan jarohati yetilmadi. Bunaqa xavfliligini biz bilmagandik. Bizga inspektorlar tushuntirishlar olib borildi. Menga hech qanaqa tan jarohati yetmagan. Tengdoshlarga bu ishni takrorlashni maslahat bermayman. Islom Karimov ko'chasida oshnalarim bilan to'xtab qo'ydik-da, endi to'xtadim. Oshnamiz mashinaga narsa ilib oldik. Hayot xavf solib harakat qildik. Bu holat bo'yicha xodimlar tushuntirish olib borishda tushunib yetdi. Ikkinchi qaytarmaymiz, qolgan haydovchilarga tavsiya ham qilmaymiz. Hurmatli harakat ishtirokchilari, avtomobil yo'llari o'yin maydoni emas. Sizlardan muzlamali va qorli avtomobil yo'llarida transport vositalariga sirpanish maqsadida turli harakatlar qilmasligingizni, o'zingiz va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirmasligingizni so'raymiz.